o'n birinchi apreldan qozog'iston o'zbekiston bilan chegarasini ochdi ya'ni mamlakatning quruqlikdagi chegara o'tkazuv punktlarida fuqarolarning chegarani kesib o'tishiga nisbatan kiritilgan cheklovlar olib tashlandi shuningdek qozog'iston qirg'iziston va rossiya bilan ham quruqlikdagi chegarani ochdi shu tariqa respublikada koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha idoralararo komissiyasining oltinchi apreldagi qarori kuchga kirdi bundan tashqari qozog'istonga aviaqatnovlar orqali kirishga qo'yilgan barcha cheklovlar bekor qilinadi ammo chegaradan o'tishda natijasi pcr test yoki koronavirusga qarshi to'liq emlanganlik to'g'risidagi sertifikatni ko'rsatish talabi saqlab qolinadi eslatib o'tamiz o'zbekiston va qozog'iston o'rtasidagi chegara punktlari koronavirus tarqalishining oldini olish maqsadida ikki yil oldin yopilgan edi